Assalomu alaykum barchaga. Bugun mana 10-iyun 2025-yil Agrobank Ulug'nor filiali tomonidan Ulug'nor tumani Nurobod mahallasi joylashgan 204-konturda amalga oshirilyapti. Konturimizning umumiy yer maydoni 10 gektardan iborat. Bu yerga asosan pomidor ekiladi. Pomidorlarimiz issiqxona usulida parvarish qilinadi. Pomidorlarimiz aprel oyini boshlarida ekilgan. Ishlov berish jarayoni tagi yumshatiladi, mahalliy mineral o'g'itlar solinadi, har xil hasharotlarga qarshi kimyoviy vositalar sepilib parvarish qilinadi. Bu konturimizga 41 ta ijarachi biriktirilgan. Bu pomidorimizdan gektardan 80 tonna pomidor olish rejalashtirilgan. Loyihani samarali amalga oshirish maqsadida Nurobodda agro xizmat MChJ biriktirilgan. Bu MChJ tomonidan dehqonlarga, ijarachilarga kerakli ta'minotni yetkazib beradi. Kelgusida maqsadimiz bu dehqon xo'jaliklarini, yerlarini kengaytirib, daromadini oshirish.